so'ra olganga yarasha ustani birinchi qo'l oilaviy yasaydigan ustani o'zidan olish kerak eng asosiysio 5-6 oltixlar bo'ladi o bu so'rovlaring musa akamiz shashilmay uch kunda 4 kunda bo'lsa ham bitta chiqarar ekanlar sifatli ishonchli yaxshi xizmat qilib beradigan eng asosiysi klientga yetib borgandan keyin mazza qilib ishlatib qo'ni qo'shnilarga tavsiya qiladigan so'roq qilib berar ekanlar ho'p eng asosiysi materiallari yaxshi narsadan bo'lgan zichligi eng tomonlama yaxshi tomonlama laklarni ham yaxshilab berganlar <laughs> xizmati uzoq bo'ladi ho'p endi bir boshsu akamizdan ma'lumotlar olib o'tamiz razmerlari qanaqa narxd navolari nechi pul bo'lyapti hozirgi kunda eng asosiysi donaga ham optumga ham ekan bozorga ham tarqatar ekanlar assalomu alaykum ohinbek aka charchamayapsizmi sims aka ho'p bir yoshdan ma'lumotni beradigan bo'lsak nart navolari qanaqa bo'lyapti aka razmerlari nechi mana shu bir yoshdan kelanglar aka bu без цвет deyiladi shekilli bular bes цвет deyiladi razmeri okay. ikkiyu o'nga ikkiyu yetmish uh -huh. ikkiyu yetmish standart bo'larkanda standart bo'lishadi uh -huh. keyin oyoqlariga keladigan bo'lsak qattiq materiallardan tayyorlanadi uh -huh. ya'ni qayraog'och yong'oq chinor qattiq materialni tayyorlanishdan maqsad uzoq umr uh -huh. ke'rishadi o'shani hisobiga qattiq material tayyorlanadi xudo xohlasa ha demak yong'oq ham bo'lib qolishi mumkin har xil to'g'rimi ha yong'oq ham bo'lishi mumkin zakazga qarab qilinaveradi uil muammosi yo'q ho'p endi aka m bu polni razmeri qanaqasidan qoqib beryapsiz buni ham ko'rdim bhillar kichkina katta keyin oralari boshqa joylarda ko'rdim ochilib ketgan sizda yopiq ekan a bizda yopiq polda endi ikkiga o'n yetti qoqiladi qancha ellik bo'lgan sari baquvvatligi shuncha mustahkamligi oshadi ha xizmati oshadi oshadi mana qaranglara do'stlar zichligini mana miqlari ham bir chiroyli qoqilgan mana qo'lga ham bilinmaydi boshqa bolmaydi mana butoqlari ham yo'q почти uncha yo'q haligi butoqlar o'ta katta bo'ladi unaqa butoqlar yo'q ekan hop naqshlarga e'tibor berasizlar <laughs> mana a uylaringa bittatasi kelsa ham havas qilib ketadi o'ta chiroyli uyni yaxshi bezatib turadi ho'p endi aka ho mana bu tomonlarga yosh bolalar yaxshi kallasi qisilib qolmas ekan qisilib qolmaydi oralari hisobga olingan hisobga olingan ekan mana keyin gullarini turidan qilinaveradiu klientga qarab misol manaunaqangi misol kataloglar bor kataloglar bilan batafsil tanishib ko'rib chiqilaveradi bizga qizig'i yo'q misa so'rini injig'i bormi nima deydi oddiysi bormi qizig'i yo'q qilib bermaymiz chunki o'zimiz ustamiz o'zi qo'llardan ham ma'lum kraskalar aka hozir tayyorlari shulardan bo'ladimi tayyorlari hozir shular tayyorlar sotuvga tayyor xudayyor zakazga endi boshqa razmerlar bo'lsa nima besh kun olti kun o'n kungacha yasab berilaverarekanda ha uzaq ketsa xudo xohlasa o'sha bir hafta o'n kun atrofida zakazga lekin bular doimiy bo'ladi tayyori bular doimiy tayyor bo'ladi xudo xohlasa holat shekilli bular sepilgan tayyor holat karishnoy holati bular zo'r chiqdi mana lakla bular aka keyin buni yuvsa ham bo'laveradimi aka buni yuvsa ham bo'laveradi yuvsa ham bo'laveradi yuvsa bo'laveradi k qilngan ekan Aha, zo'r chiqdi oyoqlari ham nechchilik bu baquvvat ekan oyoqlari eng kichkinasi o'n bo'ladi 'shu o'n birgacha bo'laveradi chunki so'rini holatiga qarab oyoq qo'yiladi o'shani hisobiga o'sha eng kichkinasi o'n bo'ladi o'n bir o'n bir yarim klientga ham bog'liq keyin so'rini razmeriga ham bog'liq katta bo'lgan sari oyoqlarni ham o'zi avtomatiki kattalashtiriladi ho'p lochinbek aka mana sizni ustasiz ko'pchilik misol yaxshi chiroyliqlar qilib <laughs> beradi deyishadi hop dastavкаlar qanaqa bo'ladi misol o'n ikkita viloyatdan samarqand qolgan hamma joy keyin mana o'zimizni qo'shni davlatda aka ukalarimiz bor keyin mana yevropada ishlab yurgan amerikada va boshqa yevropa davlatda ishlayotganlar bor ana shu yerda misol dastavkasini pulini beraman qancha bo'lsa ham shu chiqarib yuboringlar kargolardan desa chiqarib beraverasizlarmi aka chiqarib berilaveradi ho'p narxini nechi pul qilib berasiz shularni hozir narxlari uch million so'mdan bo'layapti uch million so'mdan доставка kelishilgan holatda kelishilgan holda bo'laveradi tayyorlari bor xxo tayyorlari bor xudo xohlasakeraveradi xudo xohlasa keyin uyalib qolmaymiz xudo xohlasa bu gullarni ham har xili bor ekan a katta kichik y gullari aytyapmanu sizga gullarni turidan bor turidan bor misolshart emas oltmish yetmish xil gul bor ham o'sha gullari turidan bor turidan bor kataloglar bor aytilyapti xudo xohlasa hmm. nima deydi qilib berilaveradi qilib berilaveradi muammosi yo'q xudo xohlasa hop endi aka qarang bunga nechta odam sig'adi oi bunga endi hozir 85 beshdan hisob olinadi bolish qo'yilib 85 beshdan hisob olinadigan bo'lsa bunga 6 ta 7 ta odam bemalol sioradi yosh bolalar bo'ladigan bo'lsa 8 ta odam ham sakkiza odam sko'radi yaxshi anrida skameykalari bo'ladigan bo'lsa 10 kishi ham sioradi zakazga qarab qo'shib berilaveradi ha xonin desa xonini skamka desa skameykasi o'sha xona ham o'sha nima deydi bitta ish bo'lsa ikkinchi ishga sal kelishtirib beriladi avtomatka bunisini ham o'sha kompleks holat bo'ladigan bo'lsa qancha ko'p ish qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa sal kelishtirib berilaveradi oh, ho'p endi aka qarang har bitta narsaga parvarish kerak bu sovrinni olishgandan keyin o oh, necha yillar bir laklab turish kerak bo'ladi yo bo'lmasa qanaqa joylarda turish kerak haligi yong'inda qolib ketmasligi kerakmi xizmati uzoqroq bo'lishi uchun ha xizmati uzoqroq bo'lishi uchun endi yani iloji bo'lsa buni uh, pulga olgandan keyin iloji bo'lsa navestlar tagida turgani yan. juda yaxshi bo'ladi ma'qul ma'qul keyin necha yillar yani... bir laklanadi bularni endi ehtiyot qilsa o'sha besh olti yil o'n yilgacha bemalol turaveradi o'zgarish boshqa bo'lmaydi misol quyosh boshqa bo'lib endi ayamasdan unaqa qiladigan bo'lsa o'sha uch to'rt yilgacha qarab holatiga qarab o'zgartirsa bo'laveradi zo'r ekan mana bu tomonda bunaqa faonlar ham bor ekan har xil turdagi fasonlari bor ekan keyin mana bu tomonda ko'rdingm mana buni ko'rsataylikda bunda jichcha nimasi ko'proq ekana gullari bunda hashamdorligi mana uh, uh -huh. delalari boshqacha uh, uh -huh. buni delalari o'ziga yarashgan chiroyli mana ichlariga chiroylilab bo'yab uh, mehr berganmiz xudo xohlasa o'sha aytgandek bu ham boshqacha gul ko'rganlaringdek u boshqacha gul shunaqa bu endi o'ziga yarashadigan holatni qo'yilgan xudo xohlasa uh. uh -huh. undan boshqachalarini ham qilishimiz mumkin ha q mana qarang hozir bunga rasxod kamroq bungacha ko'proq ani hoshyalariga ko'proq ketgan ekan puliuncha qo'shilmas ekanda obunachilar uchun qilib berilaerarekanda почти почти qilib berilaveradi endi misol разиa hozir bu yerda ikkita dela bo'lyapti ikkita рази shu nima deydi ikkita дело bo'lyapti shu bos muammosi uh -huh. yo'q qilib berilaveradi ha bunday gulxo'y variantlari bo'ladigan bo'lsa unda расход ko'payib ketadi o'z o'zidan material uh -huh. degandek ho'p aka asosiy pastda haligi nima deydi ustunlari qanaqa bo'ladi harilari deydimi nima deydi ha tagidagi lagalarini aytadigan bo'lsak lagalari o'zi mana miqqo qilingan uchta to'rttagacha qo'yilaveradi uchta to'rttagachao'n bo'ladi mana baquvvat tomon o'nga bunaqasi to'rtdan tayyorlanadi xudo xohlasa shu tomonlari bor mana oldilarini ham chiroyli qilib gullik qilib bergan ekanlar man bu do'stlar qo'l mehnati bo'ladi qo'l mehnati hamma joyda qadrlanadi o'zlaringiz bilasizlar shu narsaga e'tibor berib bo'yasizlar bir kunda beshta o'nta chiqmaydiyu bitta chiqadi o'shanda ham tiniq narsa chiqarar ekanlar shashilmay olgan odam ham duo qilib mazza qilib o'tirib ishlatadigan narsa bo'lar ekan eng asosiysi bu materiallarni aka quritilarkana misol mana besh yil o'n yillab ham quritilgan materialar bo'larkan a materiallar quruq behijolat o'zi ovozidan ma'lum material ho'l bo'lsa unaqangi ovoz chiqmaydi misolda u childirmanga o'xshab tang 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 deb ovozbu quriganlid bilsa bo'ladi quruq quruq narsa o'z o'zidan chaki ham ochilmaydi nima deydi behijolatda misol narsa turaveradi ho'p bo'laveradi do'stlar mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berotdak aka narxini yana bitta aytib dastavkasini aytib qo'yasiz dostavkаsi uch milliondan o'sha kelishilgan holatda qilib berilaveradi qilib berilaveradi pasta nomerlarga aloqaga chiqsalar ham bo'ladi telegram whatsapplar bor imkon qadar orada javob berolmay qolinsa mabodo ho'p oh, сразу uh, qaytarishadi sms yozib qo'yinglar yo telegramdan yozib qo'ysalaringz сразу javob qaytarib ishlaring bita beriladi eng asosiysi xudo xohlasa sizlarga sifatli yaxshi narsalar yetib boriladi faqat ravshanbeydan oldim desalaring albatta nimadir bo'lsa ham sal bo'lsa ham skidka qilib berishadi pastda yaxshi kommentariyalar kutib qolamiz usta akalarimizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddamiz aka kattakon rahmat erinmay ma'lumot berganiniz <laughs> uchun <laughs> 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 va shunaqa chiroyli sovrunlar yasaganingiz uchun tan joningiz sog' bo'lsin <laughs> <laughs>